Assalomu alaykum hurmatli muxlis, sizlar bilan valyuta kurslari. Agarda kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va video ostiga bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Kanalimiz orqali siz o'zingizga qulay bo'lgan vaqtda valyuta kurslarini bilib olishingiz mumkin. Unday bo'lsa biz boshladik. O'zbekiston Respublikasi Markaziy Banki bugundan boshlab amalda bo'ladigan valyuta kurslarini e'lon qildi. Unga ko'ra, 1 AQSh dollari 10.965 so'mni, 1 yevro esa 11.800 so'mni, 1 Rossiya rubli esa 190 so'mni tashkil qilmoqda. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Markaziy Banki valyuta operatsiyalari bo'yicha hisob-kitob, statistik va boshqa hisobotlarni, shuningdek, bojxona va boshqa majburiy to'lovlarni hisoblab chiqarish uchun quyidagi xorijiy valyuta kurslarini belgilaydi. Narxlar O'zbekiston Respublikasi Markaziy Bankining ushbu miqdorda valyutani sotib olish yoki sotish majburiyatini olmaydi.